Ota-ona, hozir kulgili eshitiladi, ko'rib turgan bo'lsanglar, ota-ona farzandidan maslahat, fikr so'ramasligi. Da, hozir kulayotgan bo'lishingiz mumkin. Men nega bolamdan maslahat so'rayman deb. Hamma gap shunda-da. Hamma gap shunda, maslahat so'ramaysizlar. Fikr so'ramaysizlar. Bola o'zini katta odamdek, individual, ya'ni shaxsdek his qilishiga yo'l bermaysizlar. Hali ham san yosh bolasan, aytilgan shekil qo'pol qilganda qisib yursangchi degan narsa bor. Eng kulgilisi, bola 18 ga to'lgandan keyin kop-katta bo'lib qolding-ku, bundoq o'zing o'ylasangchi. Qatdan o'zi o'ylaydi. Oxirgi 10 yildan beri nima qilish kerakligini siz aytyapsiz-ku. Qatdan o'zi o'ylaydi. Bola o'zini ahmoq, faqat buyruqlarni bajaradigan, o'zini fikriga ega emas, o'zini fikri hech kimga kerak emas jonzot deb his qildimi? Bo'ldi, shunga o'rganadi. Bu mana aytadi, men shu odamman, men shunaqa ekanman deb o'zini shunaqaligicha qabul qiladi. 18-19 yoshga to'lgandan keyin birdaniga kop-katta odam bo'lib qolmaydi, o'zini fikriga ega.